Что-то kayf qilmadim. Boshqalar ham kayf qilmagandir. Bu boyagi sindirgan taxtam ikkinchisi, davomi. Mana bu birinchisi. Hozir sindirdim. Endi bu video bir kun o'tgandan keyin chiqadi Telegramga. Bir kun, 2 kun o'tib, bu ikkinchisi mana. Дальше davomi. Sindiramiz. Kogonliklarga, Buxoroliklarga salom. От души поддержка qilamiz. Instagramga ham qo'yapman bu narsani. И Telegramga. Maniki aytmoqchi ko'cha jangi. Brus Liniki. Kung fu. Блядь. Sinmadi-yu. Baquvvat ekan, sindira olmadim. Odam yutish ham bilan, yutqazishni ham bilan. Bu degani yengildim degani emas mana. Qo'l joyida, чётко. O'xshamay qoldi endi.